catch them all. Qurbon, xushsabon, ko'ngli oppog'im. So'zlari shirindur, qalbi yumshog'im. Dilimga g'am qayg'u o'rnashgan onam, ko'nglimni ko'targan farishta onam. Dard kelsa yengasiz, bizga bildirmay. Bizni kuldirasiz, o'zingiz kulmay. O'zingiz u joyga bir bor bormay. Hoji inson bo'ldi duo qilganim, barchadan mehribon farishta onam. Doim bolam deb, nafsim deb yurdim. Bolam baxtli bo'l deb yildim, yugurdim. Xotinim aytganim doim shay qildim. Tug'ilgan kunda gul olmagan onam, sabrli, qadrli farishta onam. Dardingizni olayin, Munis onajon. G'am ko'rmang, yuzingiz kulsin onajon. Bizning baxtimizga sog' bo'ling har on. Ozgina dard ko'rsam, doim parvonam. Barchaga mehribon farishta onam. Yig'lamangiz, yig'lasangiz chidolmayman. Hey onam, siz keragim, siz Munisam farishtam. Xizmatingiz ayting, tayyorman har dam. Barchani ko'ngliga yo'l topgan onam, barchaga mehribon farishta onam. Assalomu alaykum, assalomu alaykum azizlar. Sizlar bilan men Xolboy Muhriddin, sizlar Talant Show kanalida sizlar. Agarda do'stlar sizlarga shu she'r yoqqan bo'lsa sizlardan like. Agarda kanalimiz yangi bo'lsangiz obuna hamda fikrlaringizni kommentariyada kutib qolaman do'stlar. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr do'stlar.